Moskvani ko'p ko'p joylarida bo'ldim, shaharlarda bo'ldim, ishladim. Ko'p metrolarda ishladim, metrolarning oldida. Mana metro akademikiy, metro studentskiylarda ishladim. Metroning yonidagi kvartiralarda shunaqa odamlarga qarab yashab. No degan joyim bor. Ammo biron marta Kremlga borib ko'rmabman. Toshkentlik Nilufar Umirovaning Moskvaga ishlashga kelganiga 20 yildan oshgan. Ko'pchilik so'raydi, Kreml qanaqa ko'rganmisiz, chiroylimi, ubimi? Rasmlarda, videolarda ko'raman, yangiliklarda ko'raman, boshqa qilaman. 20 yildan oshdi shu Rossiyada yurganimga, Kremlga borishga vaqtim bo'lmadi. Bezvuxadnoy, hamma qatta ishlasam bezvuxadnoy ishlayman. Dam olish kunim yo'q. Iloji bo'lsa shu kechki paytlarga ham aptekani yuvib kelishga yoki kichkinaroq biron bir do'konni yuvib kelishga shunaqa bir ikkita ishlab topa olaman. Shu rasxodim, dokumentlarim hech bo'lmasa qoplaydi. Kiyinishim bor, boshqam bor deb. Yaxshi ham bo'yanmayman, parfyumeriyaga ham ketardi bo'lmasa. Umrining teng yarmi muhojirlikda o'tayotgan ayolning asl kasbi hamshira bo'lganini aytadi. Oilalar kamlik qilgan, turmushim, hayotim o'xshamagandan keyin uy joy qilishim kerak deb bitta yolg'iz qizim bilan edim. Qizimni nima qilib onamga tashlab chiqqanman 1 yoshga to'lmasdan. Majburlikdan, hayot majbur qilib kvartirada qiynalib yurmay vatan qilay deb. U muhojirlik hayotining hamma mashaqqatlarini boshidan kechirgan. Bir ayol bilan kelganman, bir opaga qo'shilib, u opam ana bir joylarga ishga joylagan, ishlaganman, 2 oydan oshiq dokumentlaringizni qilib beraman deb pasportlarimni qo'limga bermagan, 2 oy qiynalganman. Oyligim ham olmaganman bir so'm. Keyin o'shda bir namanganlik to'ladan kelgan Zinopa degan bilan tanishib qolganman, dvornik ayol edi. O'sha namanganlik opa meni Petyurchkaga gaplashib ishga joylagan. Ruschani yaxshi bilganimiz uchun boshida bir 8 kunmikan, 9 kunmikan, 10 kun hammasida uborsa bo'lib turdimda, сразу meni keyin zalga fasovsa operator qilib olishdi. Bu paytlarda taxlab yurardim. Produktlarni korobkalardan ochib, stellajlarga to'ldirib shunaqa qilib yurganman. 2,5 oy ishlaganman, uyga ketib qolganman, o'sha 2 oy qiynalganim, bir so'msiz boshqa qilganim. Sog'inchimi birinchi kelganim uchun qiynalib, yig'lab-yig'lab 2 oyda ketib qolganman. U paytlarda sotuvlar yo'q edi. Pochtaga borib, onamni telegrafga chaqirtirganman. 3 sutka deganda chaqirib berishar ekan ular. 3 kun kutganman, borib onam bilan qizim ovozini sog'inib, yig'lab-yig'lab onam bilan qizim bilan gaplashganman o'sha payt. Muhojir ayolning vatanida boshpanali bo'lishi oson kechmadi. Dvorniklik ham qildim. Ikkitalab domlarni qorlarini kurab, ayni qishlarda qiynalib shunaqa ishlarda ham ishlaganman. Podezi ishlarda ishlaganman. Shu tugatib qo'yay deb kechasi 9-10 gacha shu odamlar yurmaydigan paytda kechki payt borib supurib yuvardim, xalaqit bermasin deb. Baland-baland 9 qavatli domlarda kechasi 10-10 gacha ishlasam, kechasi 10:30-11:00 qor yomg'irlarda kvartiralarga qatnashlarim qiyin bo'ldi, qiynalardim. Har kuni bezvuxadnoy edi ishlarim. Bozorlarda meva-cheva sotishlarda ham ishladim. Qilmagan ishim qolmadi. 20 yildan oshgan bo'lsa, ko'p joylarda ishladim. Shundan eng ko'p ishlagan joyim yaponskiy kuxna bo'ldi, sushi. Sushi barda ishladim. U ham bo'lsa o'zimizni Bektemirdan, Bektemirli koreyslar edi. Zemlechka, zemlechka deb qo'llab yurishardi. Nilufar uy olay deb uysizlikda ham yashadi. Har xil kunlarni ko'rdim. 4-5 kunlab podezda o'tirib, tong ottirib boshqa bir uzun domlaga, baland etajli domlaga kirib, podezda o'tirib tong ottirib, saharda chiqib ketardim, shu odamlar yurmay ko'rmasin deb. Nima dedi?
bomjlar karton to'shab, gazeta to'shab o'tiradi-da podestlarga kirib. O'shanaqa bo'lib 4-5 kun shunaqa qiynalib, 5 kunmikan ishlab kelib, yana kechqurun kun botishini kutib, odamlar yurmaydigan vaqt bo'lgandan keyin 9-10 dan keyin kirib shu podestda o'tirib, shu kvartira topgunimcha shunaqa ozgina qiynalganman. Hozirda Nilufar keksa ayol parvarishi bilan shug'ullanadi. Menga alohida 3 xonali kvartira bergan. Qarang, shu podestlarda o'tirib, tong ottirib, ishlab kelib yurgan kunlarimni eslayman, shu yerda o'tirib. Ozmuncha qiynalmadim. Kvartira pulini beram, bermasa chiqib ketsin degan kunlar bo'lgan, oyligim zadirishka bo'lib, ana krizislar bo'lgan 5-6 yil oldin. O'sha paytlarda oyliklarimiz vaqtida berilmay, pulim to'lamasa chiqib ketsin. To'lab qo'ysin deb. Nilufar keksa boquvchilik ishiga o'tganidan so'ng og'ir kunlari ortda qolgandek bo'ldi. Qulay tarafi faqat patentga to'laysiz, shu 3 oyda registratsiyangizni cho'zdirib turasiz, faqat shu rasxod bo'ladi. Kvartira demaysiz, pitaniyaga pul demaysiz. Pitaniyamga 15 ming, 20 ming rubl tashlab qo'yishadi. Faqat chekin tashlab turaman, nima olsam, yesam, ichsam. Bu kampir o'zi yuradi oyog'ida. Choy poyini o'zi qo'yib ichadi. Menga unaqacha og'irligi yo'q. Shunga o'zimga o'zim o'tirib aytamanda, Allohga shukr, shuncha qiynalganlarimni hech bo'lmasa shu tarafdan mukofotlari bor deganday, mukofoti bo'lsa kerak. Rosa yaxshi joyga joylashdim bu safar deymanda. Ammo bu ishning ham o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. Kampir 2 soatga ham, 1.5 soatga ham tashlab keta olmayman. Shu magazin produktiga chiqqanda men yonimizda o'zaracha bor ko'lmakcha, o'sha yerda bir 15-20 minut o'tiraman. Facebookda prямой efir qilib, opalarimga ko'rsataman. O'rdakchalar suzib yurganini, kaptarlar ham ko'p, kaptarlarni boqaman. Shu 15-20 minut o'shda o'tirib, suv gullari, nilufar gullari bor, ochilib yotibdi hozir adashlarim. O'shalarni tomosha qilib, rasmlarga olib, non bahona, produkta bahona, yo dori bahona chiqqanda ozgina o'shda aylanib o'tirib kelaman. Lekin uzoq 2 soatga tashlab keta olmayman kampirni. Muhojir ayol nafaqat qaramog'idagi keksa ayolni, balki yillarki Rossiyani ham tashlab keta olmayotgani sabablarini aytadi. Bo'lar endi deyman, har safar yelkamni chuquri ko'rsin deb samolyotga chiqib ketaman. Aeroportdan O'zbekiston samolyotiga chiqayotib, ey Xudoyim, o'zingga shukr, bo'ldi endi yetarli ishlab oldim deyman-u. Yana uyga borsam bir oilada уже qandaydir buyoqqa tortadi-da. Nima desangiz, 100 dollar maydalaysiz, bir qop un, 2 kilo makaron, 4 kilo guruch, 1 kilo go'sht, 5-6 kilo kartoshka olasiz, bir oyga yetadimi yo'qmi? Yetmaydi o'sha. Sum cho'ntagiga chiqaveradi. Antga shunda 1 kilo shakar bilan yarim kilo pechin olay deb kirsangiz 30 ming 50 ming yo'qda. Keyin qandaydir pul rasxod bo'lur, bunda qarasangiz orqaga ozgina qoldi-da. Keyin qo'y yana borib ozgina ishlab kelay deyman-da. Uni kalitlarni menga berib qo'yishgan. Kvartplata keladi. Suv to'lovlar, gaz to'lovlar, svet to'lovlar keladi. Nilufar muhojirlikdan olgan saboqlari haqida gapiradi. Muhojirlikda odam pishar ekan, haqiqatdan oqi qorani ko'rdim, ajratdim. Kimlagadir yordam qilib, pullarga kuydim. Kimlardandir qaytdi, kimlardandir qaytmadi. Mayli, Alloh bersin menga. Erishgan narsam, yutug'im ikkita uyli bo'ldim, ikkita kvartiram bor, Xudoga shukr. Yolg'iz qizimni ko'nglini o'ksitmay, chiroyli qilib, to'ylarini qilib turmushga berganman. Hozirda 2 nabiram bor. 46 yoshli muhojir ayol O'zbekistonga butunlay qaytganidan keyingi hayoti uchun hozirlik ko'rmoqda. Kelajakda shu o'ylab o'tiribman. Davlatni oyligi pensiyasidan ko'nglim to'lmagani uchun ehtiyot shart o'zimga pensiya tayyorlab qo'ydim kelajagim uchun. Birovga muhtoj bo'lmay, kvartirani qo'yib qo'ysam, o'sha kvartirani puli ham meni boqadi. O'g'lim yo'q, boshimda xo'jayinim yo'q boqadigan. O'sha kvartira meni boqadi, inshaalloh.
Nilufar O'zbekiston hukumati o'z fuqarolarini muhojirlikda yashab ishlashdan qutqarishiga umid qiladi. O'zimizda shu oyliklar sal ko'tarilsa, ishchi maoshlari ko'tarilib, musofirliklarga kelib qiynalib yurmasdikda, endi har xil sharoitni ko'ryapman. O'zim ham yashadim. 2 etajli karavotlarda bitta xonada 12 kishilab yashagan kunlarimiz ham bo'ldi-da. Shunaqa hali ham hamon shunaqa yashayotganlar ham bor. Ko'pchilik qiynaladi. Endi mana shu men o'zimni maqtamayman-ku, o'zimga o'xshab halol, pok yurib ishlayotgan, yolg'iz yurgan onalarga, ayollarga nihoyatda qiyin. Qiyin.